G'irt bekorchilar, biz va'damizni ustidan chiqdik. Bugun Toshkentdan Qoraqalpog'istongacha пешком ketamiz birinchi kun. Подписаться qilinglar, layk bosinglar, bizni поддержка qilinglar. Iltimos, sizlardan agar reklama bo'lsa, shu nomerga tez aloqaga chiqinglar. Zo'r chiqdi, jo'ra. Zo'r chiqdi. E, jo'ra, rostdan пешком ketamizmi? Jinnimisan? Taksida ketamiz. Просто odamlarga shunday deymiz. Faqat videoda пешком yuramiz. Ha, suving bormi, jo'ra? Tegma sumkamga. Hamadan bu? Ha, labim yorilganda surtyapman issiqda. Mana ayeni sumka. Nima ishing bor? Reklama bormi? Chiqdimi? Kam yozgani yo'q, hamma so'kyapti kommentariyada. Anavni qara. Azizlar, mana Toshkentdan Samarqand Jomboygacha bo'lgan sayohatimizning bugun 4-kuni. Ne turqi qursin? Konkurent bu, konkurent. Aka, qayoqqa ketyapsan sen? Samarqandga. Samarqandga пешком mi? Nonni yarimta qilma, uka, nonni yarimta qilma, orqangga qayt. Tur yo'qol. Biz bir ish boshlamaylik, hamma shu ish qiladi. Ha, nechta подписчик ing bor? 36 ta. 69 ta bizda. Ikkalamizda 69 ta. E, jo'ra, вообще maza qilib. E, to'xta, tualetni pulini to'lab ket. Qadrdonlar, hozir shunaqangi tualetda o'tirdik, ishoninglar, sharoitlar вообще wow. E, qisa, pulimni ber ya. Xola, ishoning. Вообще pulimiz yo'q, абсолютно. Xohlasangiz, ayam sumkachasi bor, ichida pomadasi bor. Surtasiz. Calvin Kleinniki. Ey ukalar, bir minut. Reklama, ishon, reklama. Sizlar blogersizlar? E, sizlarni kuzataman, rosa hurmat qilaman. Bitta kichkina iltimos bor edi. Ukamni oyog'i yurmaydi-da. Karta raqamini bitta stories qo'yib beringlar. Savob uchun. Qadrdonlar, savob uchun mana shu akamizga yordam beramiz. Mana shu kartalarga pul tashlaymiz. Aka, qandaychi? Sen nimaga turding? Nimaga turding? Mashinalik. Mo'jiza bo'ldi, aka. Ya, mashinalik. Ular agar mo'jiza. Tur endi, tur. Tur yo'qol. Yo'qol, uyga kir. O'zim yaxshi ishlayotgandim. Siz o'tiring, men qilaman. Bor. E. Подписчик nechta bo'ldi? 70 ta bo'ldi. Voy, o'lay, bitta ko'paydimi? Manga nima deysan? Ye, sifat. Ha, aka, sifat reklama qilib beraylikmi? Bizning подписчик larimiz ko'p. Yo'q, reklama kerak emas. Xohlasanglar, shirinlikdan olinglar, yo'lda yeb ketasizlar. Kakas bolalarimga beraman. E, bolalaring bormi? Ha, bolamiz bor. E, kap katta erkaklar, shuncha yo'lga ketkazgan vaqtlaringni oilangga, farzandingga ketkazsang bo'lmaydimi? E, 200 dollar beraman, uyga qaytasizlarmi? Siz nima deyapsiz? Bizni maqsadimizdan qaytara olmaysiz. E, 500 dollar beraman. Nima, hamma narsa pul bilan o'lchanadimi? Biz подписчик larimizga va'da berganmiz. Yur, ketdik. E, 2000 dollar beraman. Voy billa. Подписчик ni nima deymiz? 70 ta ku, aytib 2000 katta pul, jo'ra. 200 qo'shdir, iltimos. 200 qo'shing.